James Clear Atomic Habits Atom Odatlar 12. Kısım Yomon odatlarimiz sababini aniqlaymiz va ularni bartaraf etamiz. 2012 yil oxirida men Istanbulning bir necha uylardan iborat bo'lgan Istiqlol Caddesi nomli ko'chasida eski uylardan birida o'tirardim. Men Turkiyaga 4 kunlik sayohatda edim va mening gidim Mike mendan bir necha fut narida biroz eskirgan divanda dam olar edi. Aslida Mike git emas edi, u men shahrida tug'ilgan 5 yildan beri Turkiyada yashaydigan yigit edi. Ammo u mamlakatga kelganimda menga atrofni ko'rsatmoqchi bo'ldi va men ham rozi bo'lib uni yonimga olgan edim. Bir kuni kechqurun bizni Mike'ning bir nechta do'stlari kechki ovqatga taklif qilishdi. Biz 7 kishi edik va ular ichida mendan boshqa hamma kuniga kamida bir qutidan tamaki chekardi. Men ulardan biridan buni qanday qilib boshlaganini so'radim. Do'stlarimdan deb javob berdi u. Bu narsa doimo biror do'stingizdan boshlanadi, keyin esa siz ham sinab ko'rmoqchi bo'lasiz. Eng hayratlanarlisi xonada o'tirganlarning yarmidan ko'pi tamaki chekishni tashlamoqchi bo'lgan ekan. Mike'ning esa chekmay qo'yganiga bir necha yillar bo'lgan edi. Ammo chekishni tashlash uchun u o'zini o'tga, cho'qqa urishga majbur bo'lgan. Oxir oqibat bu odatidan Allen Carr'ning chekishni tashlashning oson yo'llari deb atalgan kitobi orqali qutula olgan. Bu sizning chekishning ruhiy og'ir yukidan xalos qiladi, dedi u. U sizga o'zingizni aldashni bas qil. Sen aslida chekishni istamayotganingni o'zing ham bilasan. Sen bundan rohatlanmasligingdan ham xabardorsan, deydi u sizga. Bundan o'zingizni qurbon sifatida his etmasligingizga yordam beradi. Siz esa asta-sekin chekishga ehtiyojingiz yo'qligini tushunib borasiz. Men o'zim hech qachon chekib ko'rmaganman, ammo Mike'ning so'zlaridan keyin qiziqish yuzasidan kitobga bir ko'z yugurtirib chiqdim. Muallif chekuvchilarga yordam berish maqsadida bu odatdan qutulish uchun juda ajoyib usulni taklif etadi. U chekish bilan bog'liq bo'lgan har bir ishorani qayta ko'rib chiqadi va ularga yangicha ma'no beradi. Masalan, quyidagicha. Siz nimanidir o'tkazib yuboryapman deb o'ylashingiz mumkin, ammo aslida hammasi joyida, chunki tamaki siz uchun hech qanday ahamiyat kasb etmaydi. Siz tamaki ijtimoiylashuvingizga yordam beradi deb o'ylashingiz mumkin, ammo bunday emas. Siz chekishsiz ham jamiyatda o'z o'rningizga ega bo'lishingiz mumkin. Siz tushkunlik va siqilishlarni yengish uchun xizmat qiladi deb o'ylasangiz xato qilasiz. U asablaringizni tinchlantirmaydi, balki faqat zararlaydi. Yuqorida keltirilgan va shunga o'xshash gaplarni qayta-qayta takrorlang. Bularni miyangizga yaxshilab quyib oling, deydi u. Siz hech narsa yo'qotmayapsiz, balki aksincha sog'ligingiz, kuchingiz, pulingiz, ishonchingiz va o'zingizga bo'lgan hurmat, ozodlik, eng asosiysi umringizni uzaytirish va hayot sifatingizni oshirish yo'lida ajoyib va ijobiy bilimlarga ega bo'lmoqdasiz. Kitobning oxirga yetguningizga qadar chekish siz uchun dunyodagi eng jirkanch ish bo'lib qolsa kerak. Albatta, agar chekish sizga hech qanday manfaat keltirmasligini tushunib yetsangiz, sizda chekish uchun hech qanday sabab qolmaydi. Aynan mana shu holat xulq-atvorni o'zgartirishning ikkinchi aks qoidasidir. U sizni jalb etmasin. To'g'ri, hozir bu fikr juda sodda bo'lib ko'rinishi mumkin. Shunchaki fikringizni o'zgartiring va siz chekishni tashlaysiz. Ammo shunday bo'lsa ham men bilan bir daqiqa birga qoling. Ishtiyoq qanday hosil bo'ladi? Har qanday xulq-atvor yuzaki ishtiyoq va uning asosida yotuvchi rag'batdan iborat bo'ladi. Men ko'pincha mana bu turdagi ishtiyoqni ko'p uchrataman. Men taqo yeyishni istayman. Agar siz mendan nima uchun taqo yeyishni istashimni so'rasangiz, men hech qachon "Chunki men yashashim kerak" deb javob qaytarmasam kerak. Ammo aslida esa haqiqat ancha ichkariroqda. Men
yashashim uchun takao yeyishga majburligim tuyg'usi rag'batlantirilgan. Bunda asosiy sabab ovqat va suv iste'moli bo'lib, takao yeyish uning bir ko'rinishidir. Shuningdek, boshqa rag'bat turlari ham mavjud bo'lib, ular quyidagilardir. Kuch yig'ish, suv va ovqat iste'mol qilish, muhabbatga erishish va turmush qurish, boshqalar bilan aloqada bo'lish, ijtimoiy hurmatga sazovor bo'lish va tan olinish, mavhumlikni kamaytirish, lavozimga erishish va obro orttirish. Ishtiyoq bu ancha chuqurroq holda yuzaga kelgan rag'batlantirishning aniq namoyon bo'lishi. Bizning miyamiz tamaki chekish yoki Instagramni tekshirish yoki video o'yinlar o'ynashga bo'lgan istak xohishlar orqali rivojlanmagan. Chuqurroq darajada siz shunchaki mavhumlik va xavotirni yengillashtirishni istaysiz. Ijtimoiy qabul qilishlar va qo'llab-quvvatlashlarini xohlaysiz va yoki lavozim egasiga aylangingiz keladi. O'rganishga aylanib qoluvchi har qanday hosilaga qarasangiz, uning yangidan rag'bat yaratmasligini, aksincha inson tabiati asosida yotgan tamoyillarga ergashishini ko'rishingiz mumkin. Muhabbatga erishing va turmush quring. Tinderdan foydalaning. Boshqalar bilan aloqada bo'ling. Facebookni yuklab oling. Ijtimoiy guruhga kiring va qo'llab-quvvatlashlarga erishing. Instagramda post qoldiring. Mavhumlikni kamaytiring. Googledan foydalaning. Obro va lavozimga erishing. Video o'yinlar o'ynang. Bizning odatlarimiz qadimiy istaklarimizning zamonaviy yechimi bo'lib hisoblanadi. Bu eski kamchiliklarning yangicha ko'rinishidir. Inson xulq-atvorining asosiy sabab va tamoyillari asrlar davomida ham o'zgarishsiz qolgan. Biz bajaradigan aniq odatlar tarixiy davr davomida o'zgarib borganligi bilan bir-biridan farqlanadi. Mana shu yerda eng muhim bitta tamoyil yoki kamchilikni bartaraf etish uchun bir qancha usullar mavjud. Ya'ni, ba'zi odamlar muammolarni tamaki chekish bilan hal qilmoqchi bo'ladi. Boshqa odam esa xavotirini kamaytirish uchun yugurish bilan shug'ullana boshlaydi. Sizning mavjud odatlaringiz duch kelgan muammolaringiz uchun eng yaxshi yechim bo'la olmasligi ham mumkin. Ular shunchaki siz foydalanishni o'rgana olgan usullardir. Biz hal etish zarur bo'lgan biror muammo, uning yechimini bog'lashimiz bilanoq u uchun ortga qaytishni boshlaymiz. Odatlar ham barchasi birlashmalar hosilasidir. Aynan shu birlashmalar odatlar takrorlashga arzishi yoki yo'qligini saralab beradi. Biz birinchi qoida bahsida muhokama qilganimizdek, miyamiz atrof muhitdan ishoralarni ilg'ab olish va axborot yig'ish bilan uzluksiz ravishda shug'ullanadi. Har safar biz ishoralarni sezganimizda miyamiz biror chalg'itish usulini ishga soladi va shuning orasida keyingi daqiqalarda nima qilish zarurligini taxmin qiladi. Ishora: siz pechka issiqligini sezdingiz. Taxmin: agar men unga tegib ketsam, kuyib qolaman, shu sababli ham undan nariroqda turishim kerak. Ishora: svetofor chirog'i yashilga o'zgarganini ko'rdingiz. Taxmin: agar men mashinani yurg'izsam, chorahadan bexavotir o'tib olaman va manzilimga yaqinlashaman. Shu sababli ham gazni bosishim kerak. Biz ishorani ko'rishimiz bilanoq avvalgi tajribalarimizga tayangan holda uni saralaymiz va mos keluvchi javob hamda harakatlarni topib qo'yamiz. Bularning barchasi soniyaning 100dan 1 ulushida sodir bo'ladi. Odatlarimiz uchun uning ahamiyati juda yuqoridir, chunki bizning har bir harakatimiz aynan shu taxminlarga asoslangan holda amalga oshiriladi. Biz hayotni tasodiflarga to'la deb aytsak-da, aslida u oldindan rejalashtirilgan. Butun kun davomida biz hozir ko'rgan narsamizga muvofiq tarzda javob qaytarish uchun o'tmishimizdan tajribalar izlab, o'zimizni qanday tutish lozimligini o'ylab o'tkazamiz. Biz cheksiz ravishda keyingi daqiqalarda nima sodir bo'lishini o'ylayveramiz. Bizning xulq-atvorimiz aynan shu bashoratlarga juda kuchli bog'liq bo'lib, boshqacha aytganda bizning xulq-atvorimiz o'zimiz bilan sodir bo'lgan hodisalarning haqiqiy mazmun mohiyati bilan emas, balki ularni biz qay tarzda talqin qilishimiz asosida rivojlana boradi. Ikki odam tamakiga qarab turgan vaqtda ularning birini tamaki xumori tutsa,
ikkinchisi undan kelayotgan hiddan behuzur bo'lishi mumkin. Bir xil ishora sizning taxmin va bashoratingiz asosida yaxshi yoki yomon odat sifatida shakllanishi mumkin. Bizning odatlarimiz sababi aslida ularga oldindan bashorat qilingan yo'llanmalar orqali amalga oshadi. Bu taxmin va bashoratlar esa odatda ishtiyoq sifatida namoyon bo'luvchi tuyg'ular, hissiyot, istak, rag'bat kabilarga yetaklaydi. Tuyg'u va hissiyotlar ishoralarni biz qabul qila oladigan darajaga yetkazib beradi va aksincha bizning taxmin va bashoratlarimizni tanamiz o'qiy oladigan ishoralarga aylantirib beradi. Ular bizga ayni daqiqada nimani his qilayotganimizni tushuntirib beradi. Masalan, siz istaysizmi, yo'qmi, ayni daqiqada siz uchun havo sovuqmi yoki issiqmi tushuna olasiz. Havo harorati bir darajaga pasaysa, biz hech qanday harakat qilmasligimiz mumkin, ammo havo harorati 10 darajaga pasaysa, biz sovuq qotamiz va tanamiz ustimizga yana bir qavat kiyim kiyishimiz kerakligini bildiradi. Sovuq qotish ishorasi bizga harakat qilib ustimizga kiyim kiyishimiz lozimligini anglatadi. Biz bu ishoralarni doimo his etib turamiz, ammo kelyusidagi onlarni bashorat qilish orqali biror qaror qabul qilish yanada osonlashadi. Ishtiyoq sizning biror hodisa yoki narsadan qolib ketayotganingizni, o'tkazib yuborayotganingizni anglatib turadi. Bu tuyg'u sizning ichki holatingizni o'zgartirishga bo'lgan istagingiz tufayli yuzaga keladi. Masalan, havo harorati pasaysa, sizning tanangiz va tashqi muhit o'rtasida katta farq yuzaga keladi va biz uni his qilayotgan hamda his qilishimiz zarur bo'lgan sharoit shakllanadi. Bu mavjud hamda o'zgarish zarur bo'lgan holat bizni harakatga undaydi. Istak bu biz hozir mavjud bo'lgan sharoit va kelgusida biz bo'lishni istaydigan holat o'rtasidagi tafovutdir. Har qanday eng kichik harakatimiz ham hozirgi holatimizni o'zgartirishga bo'lgan rag'bat va ishtiyoqimizni namoyon etib turadi. Biz tamaddi qilganimiz, chekishimiz yoki ijtimoiy tarmoqlarda vaqt o'tkazishimiz bizning och ekanimiz, tamaki yoki layklarga ehtiyojimiz borligini anglatmaydi. Bunda biz o'sha tafovutni his etishni istaymiz xolos. Bizning hissiyot va tuyg'ularimiz bizga oldindan shu holatda qolishimiz yoki o'zgarishimiz kerakligini aytib turadi. Ular bizga harakat yo'nalishimizdagi eng yaxshi yo'nalishni ko'rsatib turishadi. Nevrologlarning bizning hissiyot yoki tuyg'ularimiz ojizlashsa, qaror qabul qilish qobiliyatimiz ham yo'qolishini isbotlab berishgan. Chunki bunda bizning nimaga erishganimiz yoki nimadan qochishimiz kerakligini bildirib turuvchi ichki ovoz yo'qolib qoladi. Nevrolog olim Antonio Damasio izohlab berganidek, hissiyotlarimiz nima yomon, yaxshi yoki ahamiyatsiz ekanini saralab beradi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, biz his etayotgan tuyg'ular va biz o'rgangan odatlar tabiatimiz asosida yotuvchi muammolarni hal qilishga qaratilgan sabab va intilishlarimizdir. Odatlarimiz yuqorida keltirilgan sabablar bilan mos kelgan hollarda biz uni yana qayta-qayta bajarishga moyilligimiz ortadi. Hattoki vaqti kelib siz o'zingizni sevimli his etishingiz uchun ijtimoiy tarmoqlarni tez-tez tekshirib turishingiz lozimligini aytishingiz yoki o'zingizdagi qo'rquvni yengish maqsadida YouTube saytida videolar ko'rishingiz kerakligini oldindan his qilib turasiz. Odatlarni biz ijobiy tuyg'ular bilan bog'lasak, ular biz uchun yoqimli bo'lib qoladi va uni to'g'ri maqsadlarda ishlatishimiz joizdir. Qiyin odatlardan zavq olishda miyani qayta dasturlash usullari. Agar siz qiyin shakllanuvchi odatlarni boshingizdan o'tgan ijobiy tajribalar bilan bog'lashni o'rganib olsangiz, uni yoqimli odat sifatida qabul qilishingiz osonlashadi. Ba'zida bizga shunchaki kichkinagina turtki lozim bo'ladi xolos. Masalan, biz ko'pincha biror kuni bajarishimiz shart bo'lgan vazifalar haqida gapiramiz. Jumladan, ishga borishimiz uchun erta turishimiz kerak. Biznesimizni rivojlantirishimiz uchun xaridorlarga qo'ng'iroq qilishimiz kerak. Oilamiz uchun kechki taom tayyorlashimiz zarur.
Endi esa bittagina so'zni o'zgartirishga harakat qilib ko'raylik. Biz qilishimiz zarur emas, balki qilib olasiz. Masalan, siz ertalab ertaroq uyg'onib olasiz. Biznesingiz rivojlanishi uchun yana bir marta qo'ng'iroq qilib qo'yasiz. Oilangiz uchun kechki ovqat tayyorlab qo'yasiz. Birgina so'zni shunchaki o'zgartirib qo'yishingiz natijasida siz har bir hodisaga qarashingizni yuqori darajaga ko'tara olasiz. Siz bunday xulq-atvorni mushkul vazifa deb qabul qilishdan tiyila boshlaysiz va ularni o'zingiz uchun imkoniyatga aylantirasiz. Asosiysi shundaki, bu ikki muqobil ham haqiqiy hayotda doimo ish beradi. Chunki biror ishni bajarishingiz kerak bo'lgani barobarida uni shunchaki qilib qo'yishingiz ham mumkin. Biz qanday o'ylashimizga qarab doimo o'zimiz uchun dalillar va bahonalar topa olamiz. Men bir marta nogironlik aravachasidan foydalanadigan kishi haqida eshitgan edim. Unga bu qurilma bilan yurish qanchalik qiyinligini tasavvur ham qila olmayotganimni aytganimda, u menga javoban: "Men bu qurilma bilan yurishim cheklangan deb o'ylamayman. Aksincha, u bilan men ozodlikka chiqdim. Agar u bo'lmaganida men hozir ham yotoqqa mixlanib yotgan va uyimdan hech qayoqqa chiqa olmayotgan bo'lar edim" deb javob bergan edi. Bu optimistik qarash kishi yashayotgan har bir kunini o'zgartirib yuborgan edi. O'z odatlarimizga ularning kamchiliklaridan ko'ra afzalliklarini ko'rish maqsadida boshqacha ko'z bilan qarash, fikrlashimizni qayta dasturlash, odatlarimizni yanada jozibador, yoqimli qilishning oson hamda tezkor usuli bo'lib hisoblanadi. Mashq. Ko'pchiligimiz mashq qilishni juda qiyin vazifa deb o'ylab, uni kuch sarflaydigan va charchatadigan ishlar qatoriga qo'shib qo'yishadi. Ammo bunga ham bilimimizni oshirish va tanamizni chiniqtirish yo'llaridan biri sifatida qarashimiz mumkin. Shunchaki, o'zingizga men ertalablar yugurishim kerak deyishni o'rniga chidamlilik va tezkorlikni rivojlantirish vaqti keldi deb ayting. Moliya. Pul jamg'arish ko'p hollarda qandaydir qurbonliklar evaziga amalga oshadi, ammo buni ham o'zingizni cheklash deb emas, balki ozodlikka erishish sifatida ko'rishimiz mumkin. Chunki o'tgan kunlarimizdagi sarflangan vositalarni tejash orqali biz kelgusidagi vositalarimizni ko'paytirib olamiz. Bu oyda jamg'arilgan pul keyingi oyda sizning savdo qobiliyatingiz oshishiga sabab bo'ladi. Meditatsiya bu mashg'ulot bilan 3 soniyadan ortiq shug'ullangan har qanday odam miyasida yana bir chalg'ituvchi fikr paydo bo'lishi qanchalik yoqimsiz ekanini yaxshi biladi. Ammo siz xafa bo'lish o'rniga aksincha xursand bo'lishingiz ham mumkin. Har bir tanaffus sizga o'z nafas olish usulingizga qaytgan holda mashq qilish imkonini beradi. Chalg'ish meditatsiyani qayta-qayta mashq qilib olish uchun juda yaxshi sabab bo'lishi mumkin. Ammo oldida hayajonlanish. Ko'pgina odamlar katta taqdimot qilish yoki juda muhim uchrashuv oldidan xavotirlana boshlaydilar. Ular nafas tezlashishi, yurak urishi, qattiqlashishi va tez javob reaksiyasi ko'rsatish kabi belgilarni boshdan o'tkazadilar. Agar ular bu kabi belgilarga salbiy ko'z bilan qarashsa, qo'rquv va zo'riqishni his qilishadi. Agar unga ijobiy nazar bilan qarashsa, tanamiz yana o'z holiga qayta boshlaydi. Siz "men siqilyapman" degan fikrni "men zavqlanyapman" va diqqatimni bir joyga to'plash uchun adrenalin ishlab chiqarilishini tezlashtiryapman degan fikrga o'zgartirishingiz mumkin. Bu kichik usullar unchalik afsonaviy bo'lmasa-da, ular biz biror odat yoki holat bilan bog'laydigan hissiyotlarimizni o'zgartirish imkonini beradi. Agar siz jarayonni davom ettirmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni rag'batlantirish an'anasini yaratib olishingiz mumkin. Bunda siz odatlaringizni biror o'zingizga yoqadigan narsa bilan bog'lab, tajribada sinab ko'rishingiz mumkin. Keyinchalik esa bu ishoralardan qo'llab-quvvatlashga muhtoj bo'lib qolgan istagan vaqtingizda foydalanishingiz mumkin. Masalan, o'zingizga yoqadigan biror musiqani ish qilishdan avval yoki kayfiyatingiz tushib ketganida eshiting. Uning yaxshigina foyda keltirishini bilib olasiz.
Pittsburghli bokschi va yozuvchi Ed Latimore o'zi ham bunday usul bor ekanligini bilmagan holda shunga o'xshash strategiyani qo'llab ko'radi va katta foyda ko'radi. Men bilan ajoyib ish sodir bo'ldi dedi u. Men quloqchin taqishim bilanoq diqqatimni bir joyga jamlay boshladim. Buning uchun musiqani yoqishim ham shart bo'lgani yo'q. U o'zi ham bilmagan holda quloqchinlarini taqish orqali biror narsa yozishga ruhan tayyorlab qolar edi. Boshida u quloqchinlarni taqib, biror o'ziga yoqqan musiqani eshitgancha ishlashga kirishgan ekan. Bu odat 5, 10, 20 marta takrorlangach, quloqchinlarni taqishning o'zi avtomatik ravishda uning ishga kirishish jarayoni boshlanganini bildirib, diqqatini jamlab berar ekan. Ishtiyoq tabiiy holatda paydo bo'lar ekan. Sportchilar ham musobaqalarga o'zlarini ruhan tayyorlashda shunday usullardan foydalanishadi. Men ham beysbol o'ynagan vaqtimda har bir o'yin oldidan o'zim uchun maxsus cho'zilish va otish mashqlaridan iborat bo'lgan maxsus an'ana o'ylab topgan edim. Mashqlarning umumiy vaqti taxminan 10 daqiqa bo'lsa ham, ularni doimo bir xil vaqtda amalga oshirar edim. Bu holat meni o'yinga ruhan tayyorlasa-da, eng muhimi u meni aqliy tayyorgarligimni oshirar edi. Men bu mashqlarni haligacha raqobat bardoshlilik va diqqatni jamlash mashqlari sifatida yaxshi eslayman. Hattoki oldindan o'yinga tayyorgarlik ko'rmagan vaqtimda ham bu mashqlarni o'yingacha takrorlab olsam, o'zimcha o'yin ruhiga tushar edim. Siz ham shunday usulni deyarli har bir maqsadingiz oldidan ishlatishingiz mumkin. O'zingizni shunchaki xursand his etmoqchi ekanligingizni ayting. Sizni haqiqatdan ham baxtli qila oluvchi nimadir toping. Kuchingizni boqish yoki hammomda sovun ko'pirtirishmi, keyin esa har safar yoqtirgan mashg'ulotingizdan oldin qiladigan ishlaringiz ro'yxatini tuzib oling. Balki 3 marta chuqur nafas olib jilmayarsiz. 3 marta chuqur nafas oling, jilmaying. Kuchingizga ovqat bering. Takrorlang va nihoyat siz mana shu nafas olish jilmayish mashqini yaxshi kayfiyatda bajaradigan bo'lib qolasiz. Bu siz uchun o'zingizni baxtli his qilishda bir ishoraga aylanadi. O'zingiz uchun yangi odat yaratdingizmi? Demak, endi uni har safar ruhiy holatingizni yaxshilash uchun qo'llashingiz mumkin. Ishda charchadingizmi? 3 marta chuqur nafas olib jilmaying. Hayotdan xafamisiz? 3 marta chuqur nafas olib jilmaying. Odatlar shakllandimi? U hattoki siz turgan holat bilan hech qanday o'xshashligi yoki aloqasi bo'lmasa ham ishora ishtiyoqni chaqiradi. O'z zararli odatlaringiz sababini topish va uni bartaraf qilish kaliti bu ularga bog'liq bo'lgan o'y-xayollaringizni o'zgartirishdan iboratdir. Albatta bu oson ish emas, ammo siz taxmin va bashoratlaringizni qayta dasturlashtirsangiz, siz uchun og'ir bo'lgan odatlaringizni yoqimli qila olasiz. Bo'limdan xulosalar. Xulq-atvorni o'zgartirishning ikkinchi aks qoidasi uni sizni jalb eta olmaydigan qilib qo'yishdan iboratdir. Har bir xulq-atvor yuzaki darajada ishtiyoq va ichki chuqur darajada muammolardan tashkil topgan. Bizning odatlarimiz qadimiy istaklarning zamonaviy yechimlaridir. Odatlarimiz sababi ularga miyadan yetkazib berilgan taxmin va bashoratlar bo'lib, bu holat oldindan rejalashtirilgan holda amalga oshiriladi. Bashorat va taxminlar o'z ortidan tuyg'ularni chaqiradi. Zararli odatlardan uni rad etuvchi ustunlikni yaqqolroq yuzaga chiqaring. Shunda u siz uchun yoqimsiz bo'lib qoladi. Odatlarni ijobiy tuyg'ular bilan bog'lasak, biz uchun ularni bajarish yoqimlidir. Aksincha, ularni yoqimsiz qilib qo'yish uchun odatlarimizni salbiy tuyg'ular bilan eslashimiz kifoyadir. Har qanday qiyin odatlarni shakllantirishdan oldin o'zingizni rag'batlantirish an'anasini yaratib oling. Yaxshi odatlarni shakllantirish qoidalari. Birinchi qoida: aniqlashtiring. Birinchi, odatlar jadvalini yarating. Ular haqida yaxshilab tushunib olish uchun ularni yozib chiqing. 2. Amalga oshirish istagi uslubidan foydalaning. Men A odatni,
B vaqtda, C joyda bajaraman. 3. Odatlar jamlanmasi uslubini ishlating. Men A odatdan keyin B odatni bajaraman. 4. O'z muhitingizni yarating. Yaxshi odatlaringiz uchun ishoralarni aniq va ko'rinarli qilib qo'ying. 2. Qoida. Uni jozibador qilib qo'ying. 1. Jozibador to'plam usulidan foydalaning. Bajarishingiz zarur bo'lgan harakatni bajarishni istaydigan harakatingiz bilan birga olib boring. 2. Siz o'zingiz yoqtirgan xulq-atvor to'g'ri deb hisoblanuvchi madaniyat yoki guruhga qo'shiling. 3. Rag'batlantiruvchi an'ana yaratib oling. Qiyin odatni o'zlashtirishdan oldin o'zingiz rohatlanadigan biror narsa o'ylab toping. 3. Qoida. Osonlashtiring. 4. Qoida talab darajasiga yetkazing. Yomon odatlardan qanday qilib qutulish mumkin? 1. Aks qoida. Ko'rinmaydigan qilib berkitib qo'ying. Aloqada bo'lishni kamaytiring. Atrofimizdagi yomon odatlarni chaqiruvchi barcha belgilarni olib tashlang. 2. Aks qoida sizni jalb etishiga yo'l qo'ymang. O'z tartibingizni qayta ko'rib chiqing. Zararli odatlardan qochishning yaxshi tomonlari haqida oldindan yozib oling. 3. Aks qoida qiyinlashtiring. 4. Aks qoida talabga javob bermaydigan darajaga yetkazing.